Итак, javob beraman. Mana kommentator bek ushli kommentator bunda ilakkan. Menga mana Rustamni jibara. Mana men ko'rganim bor. Bu чистый tegi putinskiy manqurt, понятно mana bilan. Потом onu jibergan. Mana da ishi xuyita polniy. Bular butunisi sotqinlar. И mana onu menga shu narsalari endi. Shamil Hasanov. No, bratsangmi, bratishkasangmi, sen bir-birini anglashga tiyishsan. Sen uruslar yoqlasang. Menga butun videong uruslar yoqli videoni menga jibergansan. Bu, как говорится, так скажем, черный список. Bizga qarshi chiqqan kishi ul degani Boshqirdiston bilan Tataristonga qarshi chiqqan degani. Urusdan qolishmaysan. Bir ningda jering urusdan qolishmay. Meni bunda tegi yomonlab narsadir itib yozung foydasi yo'q baribir. Позывной yoqdi, настоящий татарин. Qutag'im. Mana buni kishinida jibergansan menga. Bu никто не отменял, что qozoqlarda da o'zlarining manqurti bor, o'zbekda da bor, tatarda da xuya и больше, boshqirdda da shulay yo'q. Так что bu birini degan narsaga tugul. Men просто o'zimni Telegram kanalimga закинул mana, чтобы в одну кучу собрать и потом все удалю. Потому что я не вижу смысла это как бы здесь держать. Mana кутакские видеолар вообще они как бы не нужны, чтобы их как-то, блядь, нахуй позировать тут нахуй на канале. Так что, ну, что сказать инда можно. Манкуртларга, блядь, я уже устал что-то говорить нахуй. Ну вот один из них инда. Ну так, загрузим инда. Как говорится, контент. Рахмат за контент.